Farg'ona shahridagi Ibrat mahalla fuqarolar yig'ini Bobur ko'chasidagi Katta Chinor fuqaro tomonidan kesib yuborilganligi haqidagi xabar Farg'ona viloyat ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarish boshqarmasiga kelib tushgan. Xodimlar zudlik bilan manzilga borganlar. Aytishlaricha bu daraxt fuqaroning iltimosiga ko'ra obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan kesib tashlangan. Bobur ko'chasi 86 uy egasining so'zlariga qaraganda, bu daraxt ko'p yillik daraxt. Soyasi ularning xonadoni uchun faqatgina foyda keltirgan, ammo daraxtni bir chetini hasharot yemirib tashlagan. Ildizi yeydigan qurt tushdi. Rosa qotdi, yarimi pachta o'yilib ketdi, ichiga kirib ketdi. Uning rasmlari ham bordi, kinimaga ham, videoga ham olgan biz. Shu sababdan biz karantinga ariza bilan kirdik. Viloyatga ham bu yoqqa ulardan laboratoriyadan odam chiqdi. O'sha nimalarni analizga olishdi hamma qonunlarda. Olish analiz qilishdiki, o'ta xavfli qurt bor, deyishdi. Bu daraxt bizning uyimizga egilgan holatda turardi. Egilgan tomoni emas, narigi tomonini qurt yegan edi. Shuning uchun kelgan odam ko'rib vahima oldida bu bitta hozir suv kelsa nima atayiga suv kirsa yomg'ir yog'sa yo'q suv kelsa suv shimib turib uyimizga og'darilishi mumkin. Uyim shunday yashayotgan uyim bolalarim nevaralarim qizim o'g'lim kelinim hammasi yashayotgan xonadonga nimaligidan holat deydida juda holati juda nima edi. Ayol zudlik bilan holatni bartaraf etish maqsadida mutaxassislarni taklif qilgan. Xodimlar esa tekshiruv o'tkazganlar va amin bo'lganlarki, daraxtni qurt yemirib tashlayapti. Pastlik daraxtni yarimini qurt yeb olgan, pastini eng pastini yegan. Buni teparog'i bo'lsa ham mayli, tomirini yegan, tomiriga tushgan oq qurtlar, katta-katta semiz qurtlar, mana rasmi ham bor. Rasmini ham olib olishingiz mumkin. Mana kesgandan keyin tagidan ko'pgina o'shdan qurtlar chiqibdi. Ular o'sha analizga olgandan keyin o'shunaqa xavfli qurt chiqdi. Inson hayotiga xavfi bor. Mana tagiga mashina qo'yishadi, odam o'tadi, bu sentralni yo'l. Bu maktab o'quvchilari o'tadi, bitta ishga o'tishadi, poliklinika bor, mana yerda 2-3 ta maktabdan tashkilotlar bor. Butun odamlar yormozordan piyoda shetdan o'tishadi. Har bir minutda og'anash xavfi bor edi bunida. Karantin kelib ko'rib, tekshirib, nima ham, ekologiya ham kelib ko'rib, tekshirib, bizga karantin xulosa chiqarib bersin dedi. Karantin kelib ko'rib, xulosasini chiqarib bergandan keyin, qizil peshada bosib bergandan keyin ular bular ham xulosa chiqarib berishdi. Nima ana ekologiya attan keyin kamxozga berilib, kamxoz ishchilari kelib kesishdi, bo'lam. Ayolning qo'lida asosli hujjatlar bor. Shu sababli obodonlashtirish boshqarmasiga kesib tashlashni iltimos qilgan. Endi aholi bir ikki necha bor murojaat qilgani ham ta'kidlab o'tdi. Hozirda mazkur daraxtda nima sababdan kesilgan va qanday nimalar olib borilganligi haqida hujjatlar to'planyapti va ushbu hujjatlar to'plangandan keyin tegishli tashkilotlarga taqdim etiladi. Hozirda mazkur holat bo'yicha o'rganishlar olib borilmoqda. Daraxt ekilganiga uzoq yillar bo'lgan. Endi esa 2 metr 30 santimetrni tashkil etadi. Hozirda Farg'ona viloyat prokuraturasi hamda ekologiya boshqarmasi hamkorlikda hozir borib holatni o'rganyapmiz. Surishtiruv tekshirishlariga ko'ra hujjatlar taqdim qilinadi. Shunda ma'lum bo'ladi, qayerga taqdim etishimiz, prokuraturada ham yoki ichki ishlarga ham. Shunga qarab hujjatlar taqdim etiladi. Surishtiruv ishlaridan so'ng bu borada kim aybdor ekanligi aniqlanadi. Kesilgan daraxt jarimasi esa 105 million so'm deb hisoblangan.